Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biz Inom bozorida yana murabbiylarga kelib, mavzusiga kelib to'xtaldik. Sizlarga mana shu murabbiylarning narxlarini so'rab o'tamiz. Qanchadan bo'ldi bular? 13 ming so'mdan ekan. Muomalasi bor inshaalloh. Muomalasi bor ekan. Ro'za, Ramazon oyida nasib qilsa yana скидка si bor. Agar dedi seni kanalingdan kelib qolsa dedi, mabodo dedi, yana buni arzon qilish variantlari bor ekan. Balonlarni ko'rib turibsizlar, balonlarni. Shu yeyman deb turibdi. Yo'lda faqat buni bosadigan bor. Prujinalari ko'ra ikkidan amortizator, prujina, buni ichkari hamma taraflar juda ham baquvvat, kulturli ekan. Bular 1 tonna yukkacha ko'taradigan, 80-100 kilometrgacha yuk bilan bemalol borib kelaverasizlar. Mana shu hozir dehqon xo'jalik ko'plab fermeri bor, yerlari bor. Shu bemalol yerlaringiz uzoq bo'lsa, borib pora otishingiz mumkin, odam olib borib ishlatib yana qaytarib olib kelasiz. Sizga bu yordamchi, ya'ni bitta zaryad bilan 80-100 kilometr yurish ehtimollari bor. Bu murabbiylar nimalasi ko'tariladi. Mana bularga narxiga keladigan bo'lsa, qancha bo'ldi? Bunisi 14 ming so'm ekan. Ko'rib turib, buning akkumulyatori nechilik? 100. Akkumulyatori 100 lik ekan. Buni akkumulyatorni kelib ko'rsatib beringda. Bunda nechta akkumulyator bor? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, besh, oltita akkumulyator joylashgan, ko'rib turibsizlar. 100lik, 100lik akkumulyatordan zapas ham bormi? Ne gap yo'q. Mana mozlarini ko'rib turibsizlar, mozlar shuncha kulturni joylashganki, защита qiladigan joy hammasi qoidaviy. Ikkitadan bularni mana prujinalari bor, resorlar ikkitadan, hammasi komplekt ikkita ikkitadan joylashgan, juda ham baquvvat ekan. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekranda ko'rib turgan raqamlar bor, bemalol telefon qilaverasizlar. Mana shu Istiqbol Pro YouTube kanalidan oldik desalaringiz, yana ham sizlarga скидка va arzon bo'ladi. Bu murabbiylarda ikkita klip bo'lib, ikkita pult nimalari bor, chiplari bor, sizlarga uchun qulay va variantlardan. Qo'l tormoz, oyoq tormoz hamma taraflama qo'ydi. Panelni hamma narsasi bor, qo'shnik hamma narsasi qoidaviy joy joyida. Do'stlar, navbatdagi nimalarimizga kelamiz, murabbiylarimizga kelib. Bular qanchadan bo'lyapti? Buyog'i 13 mingdan. Bular 13 mingdan ekan. To mana bu yergacha 13 mingdan. Ko'rib turibsizlar, bular farlari, dizaynlari juda chiroyli chiqqan. Hamma tarafdan поворотник lari bor. Mana bu yerlarda ham farlar, hamma taraf farlar juda ko'p joylashtirib qo'yilgan. Juda ham qulay. Buni yosh farzandlaringiz va ayollar ham buni haydab ketaveradi. Ishga borib kelaveradi. Ya'ni buni qo'li qo'lga bilan sovuqda, shamolda защитный nimalari ham bor. Mana ukamiz savdo qilyapti, nasib qilsa. Gap yo'q. Mana bunday shamol qaytaradigan защитник lari ham, krilllar ham bor. Bunda ham ko'rib turganlaringizdek kalitlari, zapas kalitlari yo'qolib qolsa, bittasini uyga qo'yib qo'ysangiz, bemalol nima qilaveradi. Mana pultlari bilan hammasi foydali. Birdan ko'chat bo'ladi. O'chirib qo'y. Bir oy akkumulyatorga garantiyasi. Akkumulyatorga. Akkumulyatorga do'stlar, bir oy garantiyasi bor ekan. Mabodo akkumulyatorga biror gap bo'lib qolsa, yana akkumulyator joyiga almashtirib berish variantlari bor. Gap yo'q. Bunday variantlar boshqa joyda hech kim bera olmaydi deb o'ylayman, chunki buni qaranglar, bir oy garantiya bergandan keyin bilaveringki, bunda качество hamma taraflama zo'r. Bularning narxlari qancha bu ikkovi? Ana, bunisi eng arzon byudjetli murabbiy ekan. 12,5 mingdanmi, 12 danmi? 12,5 mingdan ekan. Yana muomalasi bor. Kelsangiz yana muomalasi bor. Bular yana 70lik akkumulyator necha kilo yuk ko'taradi? 600 kilo. 600 kilo yuk ko'taradigan. 600 kilo bo'lmaydi do'stlar. Mana pultlarini ko'rdingizlar. Ham bularning zapas kalitlari bilan hamma. 12,500 so'm degan do'stlar, mana murabbiylar bu muomala xushroq дорад. Inshaalloh ин мураббӣ ноҳияи шаҳри Тус дар ин бозор қарор дорад дӯстон. Тамошо доред. Ина запас калитош қатиб пулт ҳама чи дора. 12,500, 13,000, 13,500 ҳаст. Ҳама чи вариантҳо, масалан, мақсад бисёра. Ай номи мо биёем, ай канали Истиқлол Про биёем, бо скидка и хушро дора дар моҳи шарифи Рамазонда. Иншоалло десена ресорҳои дтага доран, ин қиматош дтага ресор, дтага пружин, ҳама чиз қоида 600 кило, 1 тонна, 1,5 тонна бор мебарад. Ҳар хел айдисон. Xayr, e'tiborlar uchun hammaga kattadan katta rahmat deb qolamiz. Kimgadir kerak bo'lsa, kimgadir kerak bo'lsa, ekranda raqamlar turibdi. Mana shu Otabek ukamizning o'zining, Otabek ukamizning o'zining murabbiylari mana shu Inom bozorda shuncha biznesini yangi yo'lga qo'yibdi. Aka dedi, shunday bitta video qilasiz dedi. Xudo xohlasa, agar kelib qolsa dedi, yana ham siz tomondan aksiyalar, скидка larimiz bor dedi. Syurpriz ya'ni bular. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Skladda yana ham bor, borib ko'ramiz. Bu yoqqa yuringda. Shunday to'g'ri kelasizlar, mana bu yerda oldida yana ham Boshqa murabbiylari bor. Bu yerda mana bu ko'rib turibsizlar. Hammasi qoyida, buni qarangizlar buni. Shamoldan защитник i bor, qo'lga, odamni yuziga, hamma taraflama. Bularni akkumulyator nechilik? 100lik ha? 100lik, ha? 100lik bular. Ya buna мозг lari, ikkitadan nima silindrlar, nimalar, пружинаlar, ressor, hamma taraf qo'shsha qo'shsha. Ya bu necha tonna ko'taradi? Bir ton. 1 tonna. Yani 1 tonnagacha ko'taradi. Buni bemalol ko'taradi. Buni yana eng qulaylik tomoni, yana bir narsa deb o'ylayman. Mana bu hozirgi avvalgi murabbiylarga qaraganda bu nimasi kuzovi balandroq. Xohlasangiz olib qo'yasiz, xohlasangiz buni qo'yasiz. Buni bemalol porini qancha bo'lsa o'rtasi quyib yerga bemalol tarvuz pishiqchilikda tarvuz, qovun, pomidor desmi, handalak, bodring, hamma narsalaringizni uyingizga yo dalaga yo biznesingiz bo'yicha olib borib olib kelaverasiz. Murabbiylar mana склад da mana пачка turibdi. Tuzib qo'yibdi. E'tibor uchun hammaga rahmat. Поддержка qilishdan to'xtamaymiz. Reklama xizmati 988 50 21 o'zimning WhatsApp nomerlarim, bemalol chiqaverasiz. Sotiladigan uy, joy, texnika reklama qilamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasiz. Доставка si murabbiyning skuterlarini aytib o'tmabmiz. Hamma joyga доставка si juda qo'lli bepul. Bular расход yo'q ekan. Mabodo Moskvadan kuzatib turgan bo'lsangiz, boshqa davlatlardan kuzatib turgan bo'lsangiz, uyingizga, farzandlaringizga yo qizlaringizga qaysi kerak bo'lsa, mana shu Moskvada shunday karta nomerlarini aytasizlar, uyingizga olib borib adresni tashlaysizlar, shuni skuterni полный bak qilib uyingizga olib borib beradi. Yana nima kamchilik? Полный bak qilib berasizmi? Narx kelishgandan keyin полный bak bo'ladi конкретно. Nechidir bu benzin ketadi bunga? 3,5 litr benzin. Narxi qancha? 6700. Yana muomalasi bor ekan. 6700 ham yana muomalasi bor bularni. Dastlabki Tojikiston hamma joyga bepul olib borib yetkazib beradi.